Bugün barcha sohalar qatori o'simliklar karantini va himoyasi tizimi ham yangi bosqichga ko'tarilib, sohaga ilm-fan yutuqlari, xalqaro amaliyot hamda raqamli texnologiyalarning keng joriy etilishi o'z samarasini bermoqda. Surxondaryo viloyati o'simliklar karantini va himoyasi boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan seminarda soha xodimlari oldida turgan dolzarb vazifalar muhokama qilindi. Bugun soha mutaxassislari oldiga respublika hududida katta iqtisodiy zarar keltirishi mumkin bo'lgan zararli organizmlarning fitosanitar xavf tahlilini o'tkazish va ular kirib kelishining oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar vazifasi qo'yilgan. Shundan kelib chiqqan holda karantindagi va boshqa xavfli zararli organizmlar o'choqlarini yo'q qilish va ulardan xoli bo'lgan hududlarni belgilash, zararli organizmlarning qishloq xo'jaligi mahsulotlariga ta'sirini ilmiy jihatdan o'rganish, ularni zararsizlantirishning innovatsion usullarini ishlab chiqish va yangi turdagi etnomofaglar yaratish kabi amaliy ishlar olib borilmoqda. Oziq-ovqat xavfsizligida kimyoviy vositalardan voz kechish maqsadi. Organik mahsulotlar yetishtirish oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha. Bu borada hozir respublikamiz bo'yicha juda katta ishlar olib borilmoqda agentlik tomonidan. Mana bugungi shu seminarimiz mohiyati ham asosiy shu ko'proq urg'u shu biologik himoya vositalarini ko'proq qo'llash, hasharotlarning yangi bu entomofag inovlarini introduksiya qilish, mana shu boralar bo'yicha shu xodimlarga tanishtiruv ishlari olib borilmoqda. Seminar davomida vohaning barcha tumanlarida faoliyat olib borayotgan va agronom etnomologlarga hududlarda uchrayotgan va qishloq xo'jaligi ekinlariga katta zarar yetkazishi mumkin bo'lgan zararkunanda va hasharotlarni tarqalishining oldini olish yuzasidan ma'lumot va ko'rsatmalar berildi. Surxondaryo viloyatida eng oxirgi zamonaviy talablarga javob beradigan jihozlar bilan jihozlangan biofabrika tashkil qilingan. Bugungi kunda ushbu biofabrikada mavsum mobaynida foydalanish uchun ko'plab biomahsulotlarni yetishtirish, ularning zaxirasini yaratish bo'yicha ishlar davom etyapti. Hozirgi paytda qishloq xo'jalik ekinlariga zarar beruvchi zararkunandalar qishloq holatida. Lekin bu sohadagi ishlar doimiy davom etadi. Shu sababli ertangi vegetatsiya davrida bu sohadagi muammolarni bartaraf etish maqsadida biolaboratoriyada ishlar jadal ravishda olib borilmoqda. Tadbirda ilmiy xodimlar tomonidan karantin ostidagi hasharot va zararkunandalarga oid ma'lumotlar slaydlar orqali taqdim etildi. O'z navbatida tinglovchilarni qiziqtirgan savollarga javob berildi. Tadbir ishtirokchilari viloyat o'simliklar karantin va himoyasi boshqarmasining biolaboratoriyasida ham bo'lib, bu yerda yetishtirilayotgan mahsulotlarni ko'zdan kechirishdi.